Bugun ijtimoiy tarmoqlarda quyidagi video keng tarqaldi. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati quyidagilarni ma'lum qildi. 11-iyul kuni ertalab taxminan soat 6:30 da Shayxontohur tumanidagi Bunyodkor va Seul ko'chalari kesishmasida Lacetti rusumli avtomobil haydovchisi hozircha noma'lum bo'lgan sabablarga ko'ra transport vositasining boshqaruvini yo'qotib, ko'prikdagi temir to'siqqa urilgan va to'siqni sindirib, Borijar kanaliga tushib ketgan. Yo'l transport hodisasi natijasida avtomobil haydovchisi voqea joyida hayotdan ko'z yumdi. Yo'l transport hodisasining sababi hozirda aniqlanmoqda.